G'ulomjon Yoqubovni xonadonlariga keldik azizlarim. Hozir kiramiz, mana ko'ramiz, qani yuringlarchi, bir sizlarga bir ko'rsatib qo'yay deydi-yu. Hali Ravshanxon aka, mumkinmi? Mana G'ulomjon Yoqub xonadoniga keldik o'rtoqlar. Qani bismillah. Rahmonir Rahim. Hormayli yigitlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Charchamasdan. Hozir yashagim kelar, a? Ya qoyilman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boringlarga shukur. Tuzukmiz. Qani yuringlar. O'tkir hoja. Qani. Yuringlarchi azizlarim. Mana полный обзор qilaverasiz. Mana. Mana G'ulomjon Yoqub xonadonlari azizlar, ko'ryapsizlar mana. O'rtoqlar, bu sanatoriya, profilaktoriya bo'lib yotibdi azizlarim. Mana ko'ryapsizlarmi? Ha! Hadi okey. Assalomu alaykum. Muzaffar yaxshisiz. Sog'liqlaring yaxshi. Botir aka. Yaxshi.